Assalomu alaykum. Efirda Poytaxt informatsion dasturi. 2022-2026-yillarga mo'ljallangan yangi O'zbekistonning taraqqiyot strategiyasining insonga e'tibor va sifatli ta'lim yilida amalga oshirishga oid davlat dasturi to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi Prezidenti farmoni loyihasi keng jamoatchilik muhokamasi uchun e'lon qilindi. Inson qadrini yuksaltirish va erkin fuqarolik jamiyatini yanada rivojlantirish orqali xalqparvar davlat barpo etish, milliy iqtisodiyotni jadal rivojlantirish va yuqori o'sish sur'atlarini ta'minlash kabi muhim masalalarni qamrab olgan davlat dasturi loyihasi jami 309 ta banddan iborat. Muxbirimiz Mahfuza Muxtorova shu haqda so'z yuritadi. Farmon loyihasida 7 ta ustuvor yo'nalish qayd etilgan bo'lib, uning 1-bandida inson qadrini yuksaltirish va erkin fuqarolik jamiyatini yanada rivojlantirish orqali xalqparvar davlat barpo etish maqsadi o'rin olgan. Ushbu 1-yo'nalishning o'zi 22 ta banddan iborat. Yangiliklardan biri bu davlat boshqaruvi sohasida amalga oshirilayotgan mana shu ma'muriy islohotlarning davom etishi. Ma'muriy islohotlarning 2-bosqichida quyi tizimda va ya'ni mahalliy davlat boshqaruv idoralarining bir-birini takrorlovchi funksiyalar qayta ko'rib chiqiladi. Shu bilan birga vazirlik va idoralarning 168 ta vazifa va 301 ta funksiyalari maqbullashtiriladi. Bu nima degani? Ya'ni takrorlanuvchi funksiyalar tugatiladi. Shu bilan birga 40 ta kollegial organlarning faoliyati tugatiladi. Yana bir narsani ta'kidlab o'tmoqchiman. Bu yangi e'lon qilingan davlat dasturi loyihasida ta'sirchan jamoatchilik nazoratini amalga oshirishning yangicha mexanizmlari joriy etiladi. Ya'ni bunda mahalla raisi so'rovi instituti kiritilyapti. Bu davlat organlariga ushbu hududdagi masalalar yuzasidan so'rov yuborish huquqini beryapti va mahalla nazoratini kuchaytirishni olib keladi. Shu bilan birga mazkur 2023 yilda mahallalarni moddiy texnik bazasini yaxshilash bo'yicha alohida dastur qabul qilinadi. Unda 2327 ta mahallani binolari to'liq qayta rekonstruksiya qilinadi va ta'mirlanadi. Umumxalq muhokamasiga qo'yish amaliyoti jamiyatda amalga oshirilayotgan islohotlarning shaffof bo'lishi, ularda yurtdoshlarimiz o'y-fikrlari, xohishlari aks etishida juda muhim. Shuning bilan birga davlat va fuqarolik xizmati bo'yicha qator yangiliklar bor. Bu yerda davlat xizmatini rivojlantirish agentligi, El yurt umidi jamg'armasi va Davlat boshqaruvi akademiyasi bilan birgalikda 100 ta ilg'or yetakchi loyihasini amalga oshiriladi. Har 2 yilda bir bu tanlov e'lon qilinadi va salohiyatli yosh rahbarlar tanlab olinadi va xorijiy stajirovkaga yuboriladi. Shuningdek, Davlat boshqaruvi akademiyasida ularni o'qitiladi. Ma'lumot to'g'risida aytib o'tmoqchiman. O'tgan yili davlat dasturi loyihasi e'lon qilinganda 17 mingdan ortiq taklif, fikr va mulohazalar keng jamoatchilikdan kelib tushgan mana shu. Va har bir 7 ta yo'nalish bo'ladigan bo'lsa, yangi O'zbekiston taraqqiyot strategiyasida har bir yo'nalish bo'yicha bildirilgan takliflar, fikr, mulohazalar taraqqiyot strategiyasi markazining ekspertlari tomonidan sinchiklab birma-bir o'rganiladi va barcha bildirilgan fikr, mulohazalar, konseptual ahamiyatga ega bo'lgan takliflar mazkur farmon loyihasida o'z ifodasini topish imkoniyatiga ega. Fuqarolar 2023 yilgi davlat dasturi loyihasi muhokamasida faol ishtirok etib, o'z takliflarini taraqqiyot strategiyasi markazining maxsus 2023.strategy.uz hamda davlat dasturi.uz yoki hukumat portallari orqali, bundan tashqari ijtimoiy tarmoqlardagi yangi taraqqiyot strategiyasi Telegram kanallari orqali bildirishlari mumkin. Mahfuza Muxtorova, Olim Arbayev, Poytaxt. Ta'lim sifatini oshirishda maktab faoliyatining tizimli yo'lga qo'yilishi muhim o'rin tutadi. Ish jarayonini sifatli tashkil etish esa avvalo rahbarga bog'liq. Shu maqsadda maktabgacha va maktab ta'limi vazirligi tizimidagi barcha maktab direktorlari uchun liderlik haftaligi loyihasi doirasida 7-11 fevral kunlari seminar-treninglar tashkil qilinmoqda. Hozir shu haqda.
Taraqqiyotning tamal toshi ham mamlakatni qudratli, millatni buyuk qiladigan kuch ham ilm-fan, ta'lim-tarbiyadir. Davlatimiz rahbari ta'lim-tarbiya tizimini takomillashtirish, ilm-fan sohasi rivojini jadallashtirish masalalari muhokamasi bo'yicha o'tkazgan videoselektor yig'ilishida mana shu so'zlarni aytib o'tgan edi. Shuningdek, yig'ilishda ta'lim tizimini o'zgartirish borasida ham bir qator takliflar ilgari surilib, umumta'lim maktablari uchun prezident va ixtisoslashtirilgan maktablardagi o'qitish tizimi asos qilib olinishi zarurligi ta'kidlangandi. Aytish kerakki, bugun ana shu maqsadlar sari ilk qadam qo'yildi. Maktabgacha va maktab ta'limi vazirligi tizimidagi ixtisoslashtirilgan maktab muassasalari agentligi tomonidan zamonaviy maktab liderlarining yo'xida loyihasi doirasida seminar-trening ish boshladi. Bugungi treningimizda liderlarimizga maktab strategiyasini tuzishda qanday tamoyillarni hisobga olish kerak, qadriyatlarimizni jamul-jam qilish, sifatli bilimni asosiy g'oya qilib olish hammasi maqsad qilib olingan va bunda bizni prezident maktablari tajribasiga ega bo'lgan liderlarimiz o'zlari biriga o'rtoqlashadilar. An'anaviy ta'limdan hozirgi zamonaviy yondashuv tubdan farq qiladi. Ayniqsa liderlik qobiliyatlari bilan, ya'ni avvalgi rahbar shunchaki buyruq berish emas, balki yetaklovchi xislatga ega bo'lish kerak. Har bitta lider o'zi ham qaysidir sohada, qaysidir ishni juda ham chiroyli amalga oshira oladigan va shu bilan o'zini jamoasini yetaklay oladigan bo'lish kerak. Mazkur seminar treningga respublika bo'yicha 10 mingdan ortiq maktab direktorlari jalb etilgan. Darslar shobalarga bo'lingan holatda tashkillashtirilgan. O'zaro muloqot tarzida bo'lib o'tayotgan trening darslarida umumta'lim maktab direktorlari nafaqat tajribalarini oshirish, balki tajriba almashish imkoniyatiga ham ega bo'lishmoqda. Bugungi kunda aynan ta'lim sifatini ko'tarish uchun maktab direktorlarining oldida juda katta vazifa turibdi. Maktabda sog'lom raqobat muhitini yarata olish, maktabni boshqarish va aynan mana shu darslarni sifatli o'tilishini boshqaradigan maktab direktorlari. Shuning uchun ham bugungi mashg'ulotlar bizga juda kerakli ma'lumotlarni beryapti. Demak, treningni ilk kunida ishtirokchilar ko'tarilgan mavzu doirasida kerakli ma'lumotlarga ega bo'lishdi. Rano Nurmurodova, Tohir Abdullayev, poytaxt. Abdulla Qodiriy nomidagi ijod maktabi manzilda poytaxtimizning Shayxontohur va Olmazor tumanlarining maktab direktorlari jam bo'ldi. Prezident ta'lim muassasalari agentligi tizimidagi barcha samaradorlikni berayotgan ta'lim tizimini hozirgi kunda 10 mingdan ortiq bo'lgan respublikamizdagi maktab direktorlari, ya'ni rahbarlarni o'qitish orqali har bir maktabga kirib bormoqchimiz. Maktabni sog'lom muhitini, raqobatbardoshligini, kadrlar salohiyatini to'g'ri tanlashda liderni, ya'ni rahbarni o'rni beqiyos. Agar biz eski tizimga o'xshab, uni faqat rahbar sifatida, undan har bir o'quvchi, o'qituvchi qo'rqadigan rahbar sifatida biladigan bo'lsak, biz maqsadlarga erisha olmaymiz. Lider orqasidan ergashtira oladi, ham boshqaradi. Trening davomida guruhlarga bo'lingan holda maktab direktorlariga turli topshiriqlar berildi. Uni bajarish uchun 5 daqiqa va xulosalarni asoslash uchun esa 3 daqiqadan vaqt ajratildi. Munozara tarzida tashkil etilyapti. Bu juda ham qiziq bo'lyapti. Qarama-qarshiliklar, ziddiy fikrlar, hattoki munozarali holatlar ham uchradi. O'zimizni o'quvchidek his qildik eng avvalo. Juda ham qiziqarli o'tyapti, katta taassurot qoldiryapti va har bitta maktab rahbari o'zini maktabda sharoitiga yarasha nimanidir olib ketadi degan umiddaman. Ta'lim sifatini oshirish, maktablar orasida sog'lom muhit va raqobatni shakllantirish, ilg'or pedagogik texnologiyalardan keng foydalanish masalalari dolzarb sanalmoqda. Boisi bugun ta'limga qaratilayotgan e'tibor kechagidan tubdan farq qiladi. Pedagogning qo'lidan supurgi olindi. Pedagogning qo'lidan paxta terish dalalariga chiqish olindi. Yo'l yoqalarida supurishlar ketdi, tozalashlar ketdi. Endi vazifamiz faqat va faqat sifatli ta'lim berish. Moddiy texnikamiz boyishi boshladi. O'qituvchilarga shart-sharoitlar, imtiyozlar ko'payib bordi va yana oxirgi yangiliklarimizdan biri milliy sertifikat va xalqaro sertifikatlarga ega bo'lgan o'qituvchilar 50% hattoki 100%gacha ustama olish huquqiga ega bo'lyaptilar. Ularga eng birinchi rag'bat bo'ladi, shu rag'bat asosida ular o'z ustida yanada ishlashga kirishib boryaptilar. Sifatli ta'lim tizimini shakllantirish jarayonida ota-onalar va hamkor tashkilotlar bilan muntazam muloqotni yo'lga qo'yish ham zarur. Ayni shu kabi mulohazalar bildirilayotgan seminar trening natijalarini esa har bir ishtirokchi rahbar kelgusida o'zi boshqarayotgan jamoa orasida ham qo'llash reja qilingan. Gulijon Noraliyeva, Avazxon Mo'minov, poytaxt.
Tosh shahar trans xizmat aksiyadorlik jamiyati tomonidan D toifali guvohnomasi bo'lgan haydovchilarni ishga olish jarayoni davom etmoqda. Navbatdagi lavhamiz shu haqda. So'nggi yillarda Toshkent shahri aholisining o'sib borishi hamda shahar hududining kengayishi hisobiga jamoat transportiga bo'lgan talab ham ortib bordi. Bugungi kunda poytaxtimizda 1 million 300 mingdan ortiq yo'lovchi jamoat transportidan foydalanmoqda. Markaziy ko'chalarda jamoat transportlari uchun alohida belgilangan A yo'laklarining tashkil etilishi so'nggi vaqtlarda yuzaga kelgan tirbandlik holatlarini oldini olishga xizmat qiladi. Bundan tashqari bir necha oy ilgari yo'lovchilar avtobuslarni 20-30 daqiqa kutishgan bo'lsa, hozir shahar jamoat transporti tizimini yaxshilash borasida olib borilayotgan islohotlar natijasida bu vaqt anchaga qisqardi. Toshkent shahrida jamoat transportiga bo'lgan talabni to'liq qondirish uchun katta sig'imli avtobuslar olib kelinmoqda. Bu esa o'z navbatida haydovchilarning ham sonini ko'paytirishni talab etadi. Shu sabab ayni kunlarda Tosh trans xizmat aksiyadorlik jamiyatida haydovchilik kasbi uchun qabul jarayonlari bo'lib o'tmoqda. Tosh shahar trans xizmat aksiyadorlik jamiyatiga haydovchi kasbiga ishga qabul qilish jarayonlarida ham bir muncha soddalashtirishlar olib borildi. Tosh shahar trans xizmat aksiyadorlik jamiyati binosining o'zida ushbu haydovchi kasbida ishlash istagini bildirayotgan nomzodlarni tibbiy ko'rikdan o'tkazish, ichki ishlar xodimlari bilan suhbat jarayonlarini o'tkazish va avtobus saroylarining xodimlar bo'lim boshliqlari tomonidan ishga qabul qilish va arizalarni qabul qilish jarayonlari olib borilmoqda. O'tgan 22 yilning 11 oyi davomida 330 nafar haydovchilar ishga qabul qilingan bo'lsa, hozir 2 oy davomida, ya'ni dekabr-yanvar holatiga 713 nafar haydovchilarni ishga qabul qildik. Davlatimiz rahbari yana poytaxtimizga 1000 dona jamoat transporti, ya'ni avtobuslarni xarid qilish masalasini ham alohida ta'kidlab o'tdilar. Bu o'z-o'zidan yana bizga Tosh shahar trans xizmat aksiyadorlik jamiyatiga 2500ga yaqin haydovchilar kerakligini anglatadi. Shu o'rinda haydovchilikka qabul qilinayotgan xodimlarning fikriga ham quloq tutdik. Mening yoshim 55 da. Hozir mana ishga kirmoqchi bo'lib keldim guvohatiga. Avvallari muammolar bor edi, plan masalasida qulayliklar yaratilyapti. Shu mana bugun endi xudo xolisi shu avtobusda davom ettiramiz ishni. Yuqorida jamoat transportlari harakatlanishi uchun markaziy ko'chalarda maxsus A yo'laklari belgilab chiqilayotgani haqida aytib o'tdik. Yo'lning belgilangan bu qismi avtobuslar harakati uchun ajratilgan bo'lsa-da, yengil avtomobillarning ham yo'lning ana shu qismidan harakatlanayotgani ko'zlangan maqsadga erishilishiga salbiy ta'sirini ko'rsatmoqda. Qoidani buzgan holda jamoat transporti to'xtaydigan bekatlarga yaqin joylarda o'z avtomashinasini qo'yib ketayotganlar ham uchrab turibdi. Hozirgi kunda Yusufobod tumani Amir Temur ko'chasidamiz, Oloy bozor qarshisida. Jamoat transporti uchun alohida yo'li barpo qilingan bo'lishiga qaramasdan hurmatli haydovchimiz ham bekatda to'xtash va to'xtatib turish qoidasi biz turibdilar. Bundan tashqari qarab kuzatib turibmiz. Siz bilan bizlarni xizmat jarayonini ko'rib, ana shu jamoat transport yo'lidan ham harakatlanib kelib shu to'xtab turibdilar. Assalomu alaykum, xayrli kun. Nima maqsadda shu bekatga qo'ydingiz? Ham qo'yib tursiz. Men nimaga tushmoqchi edim magazinga, prosta bilmay qoldimda. Uzr, endi hozir olaman joydan. O'zingiz nima deb o'ylaysiz? Mana har kuni ijtimoiy tarmoqlarda, ommaviy axborot vositalarida, mana shu Toshkent kanalida ham har kuni ko'rsatiladi. Jamoat transport yo'lini qoida buzish kerak emasligini. To'g'ri. O'zingiz necha yildan beri transport vositasini boshqarasiz? 3 yildan beri boshqaraman. To'g'ri, noto'g'ri qildim. Qoida buzdim. 3 yildan beri boshqarsangiz, transport vositalari ham bekatda 15 metr masofa bo'lish kerak emas. Siz bekat yo'lini yozib qo'yib qo'ygansiz. Bu mashinalar turganiga parkovkami deb qo'yuvdim-da. Endi mashinani hozir ishora ko'rmoqchimiz. Endi bir kechirib qo'yavering. Shuningdek, jamoat transportlari harakatlanishi uchun belgilangan A yo'laklari bo'yicha yo'lovchilarning ham fikriga quloq tutdik. Hozirgi kunda avtobuslarga juda ham yaxshi sharoit yaratib berildi, ya'ni alohida yo'lak qilib berildi. Bu bizaga juda ham yaxshi sharoit bo'ldi, chunki hozirgi kunda institutlarga, o'qishlarga ham kecha qolmasdan hammasi vaqtida yetib boramiz. Avtobuslar kelish vaqti tezlikka tezu, lekin soni juda kam. 91 avtobus oldin katta avtobusda bo'lardi. Hozir endi yangi avtobuslar keldi deyshotdi, lekin kichraytirib qo'yishdi. O'shanga noqlaylik. Avtobuslar ko'paygani ham yaxshi, lekin talabalar ko'pligini, jamoat transportdan foydalanadigan insonlarning ko'pligini hisobiga juda ham tiqilinch bo'ladi. Mana men o'zim haydovchiman. A yo'lak qo'yildi mana avtobuslarga, palasada mana o'shanga nima endi? Yo'lovchilarga noqulaylik, misol uchun noqulaylik ko'p tug'diryapti. Men o'zim yo'lda ko'p ko'raman. Bu palasaga chiqib olay, ikkinchi palasaga chiqib olib to'xtatyapti hozir. Hech qayerda misol uchun taksining tabliqasiga zinagi yo'q-da. Bu qayerga qo'ysin bu odamlar? Mansu evisga kelgan, yo bo'lmasa ishi bilan bozorga qayerga qo'ysin mana? Mana bu yerda o'qish bor, moliya instituti bor. Qayerga qo'ysin? Qo'yadigan joy yo'q-ku.
insonlarga qanchalik yaxshilik qilinsa, shunchalik yaxshi. Hukumat tomonidan, tegishli tashkilotlar tomonidan. Har holda bu insonlarning xavfsizligini ta'minlaydi. Hozir serqatnov ko'chalar, avtobuslar ham ko'p. Men ijobiy baholayman. Tasvirga olish jarayonlarida e'tiborimizni fuqarolar qoidabuzarligiga ham qaratdik. Aslida ularning xavfsizligini ta'minlovchi yerosti yo'li mavjud bo'lsa-da, avtomashinalarning harakatiga xalaqit bergan holda o'tish uchun belgilanmagan joyda yo'lni kesib o'tishmoqda. Poytaxt yo'llarida olib borilayotgan qurilish, ta'mirlash ishlari, yo'l qismlarida chizilayotgan chiziqlar, belgilar, bularning barchasi harakat ishtirokchilarining, shu jumladan piyodalarning ham xatarsiz o'z manzillariga yetib olishi uchun olib borilayotgan ishlardir. Yo'l qoidalariga qat'iy rioya etish esa hammamizning burchimiz. Shahnoza Samandar va Avaz Xolmuminov, Poytaxt. Avtomashinada Namangandan Toshkent shahriga 2 qopda kuchli ta'sir qiluvchi Tropikamid, Rigapen singari dorilar yuborildi. Toshkentda esa bu yuk huquqni muhofaza qiluvchi idoralar tomonidan qo'lga olindi. Olib borilgan tergov jarayonida bunday dorilar avval ham yuborilgani ma'lum bo'ldi. Kuni kecha Namangan viloyatidan Toshkentga Lacetti avtomobilidan naqd 2 qopda dorilar olib kelingan. Farhod degan ismli shaxs telefon qildi, pochtam bor dedi. Bir qop nima olib berdi. Keyin sherigiga telefon qildi, yana bitta Komoliddin degani. Men bularni olib kelganimga, xizmatimga bittasi 1.5 million va'da qilgan, bittasi 800 ming so'm va'da qilgan. Tintuv jarayonida avtomashinadan 267 million so'mlik, 3356 dona Rigapen va 500 dona Tropikamid nomli dorilar daliliy ashyo sifatida olingan. Haydovchining aytishicha, bu uning poytaxtga 3-chi bor shunday dorilarni olib kelishi. Uni yollayotgan shaxslar dastlab dorilarni sumkalarda olib kelgan bo'lsa, endilikda qoplab jo'natishmoqda. Birinchi martasida chiqishgan sumka bilan chiqib, bagajimga solishadi, orqa salonni biz to'laymiz deyishadi. Men unda bilmasdim nima bo'lganini. Men o'sha oxirgisida 3-chisida mana Farhod azizga bilan gaplashib bo'lgan ekan, men orqali gaplashib 50 million so'm pul berib yuborasan. Mana Islomjondan bir telefon qiladi deb aytgan. Eng achinarli holatlarimizda ushbu dori vositalarining iste'moli natijasida qotillik, o'g'irlik va boshqa shu kabi jinoyatlar sodir etilishiga qo'l urmoqda. Ushbu dori vositasini iste'mol qilib, o'zini boshqara olmagan holatda avtomashina boshqaruviga, ya'ni rulga o'tirib turib, turli xildagi yo'l transport hodisalarini sodir qilish holatlari ham kuzatilmoqda. E'tibor qiling. Namangandan dori tashiydigan mana bu yigitning o'zi ham hatto berilgan savollarni ilg'ay olmayapti. Sherigining ismini eslay olmay qiynalayotgan yigit balki dori ta'siridadir. Komentatsiya ismini? Ha, o'shani no' eslitman, no'. Nega bu doim? Xotiga yaxshi qasman. Yo, o'qim, sheney, vasse, qallalha. Bodi doktor? Ha, bodi. Kim o'qiyapti? Islomga dori kim o'qiyapti? İslam'ı dörün ağlak gördüm. Kim? Ötünü. Ha, tanıyım mı? Kim? Ötünü bilmettim anne. Hatta ne yok hatırlamışsın, ha? Hatırlamışsın. Hatta bu şunlar kamısını aldın mı? Hı. Bugun narkotiklar o'rnini bosayotgan kuchli ta'sir qiluvchi dorilar savdosidan mo'may daromad olish uchun kezi kelganda nafaqat vijdonini, balki millat kelajagini ham qo'shib sotayotganlar o'ylashmayaptiki, bu dorilar tufayli qanchadan qancha yoshlar sog'lig'iga zarar yetib, oilalar xotirjamligi yo'qolmoqda. Tomorqa ro'zg'orga baraka, hamyonga daromad keltiradi. Shayxontohur tumanida istiqomat qiluvchi Baxtiyor Umarov buni chuqur anglagan holda issiqxona qurib, qulupna yetishtirmoqda. Mehnatining orqasidan esa yaxshigina daromad ham topyapti. Bugungi kunda o'z xonadonida issiqxona tashkil qilib, qo'shimcha daromad topayotgan hamyurtlarimiz ko'p. Jumladan Shayxontohur tumanining Mandan Uyg'ur mahallasida istiqomat qiluvchi Umarovlar oilasi ham 10 sotix yer maydoniga issiqxona qurgan. Bu yerda ular qulupna yetishtirishadi. Qulupna ekib, o'z vaqtida parvarish, e'tibor qilinsa, kutilgan natijaga erishish mumkin, deydi Baxtiyor Umarov. Issiqxona bilan 15 yildan oshu shug'ullanib kelganmiz. Boshida pomidorchilik bilan, keyin limonchilik bilan shug'ullandik. Mana hozir qulupni ekdi. O'ziga yarasha kimyoviy o'g'itlari bor, ushalarni beriladi. 2 kun, 3 kun, uzoq 4 kunlarda tomchilash yo'li bilan
sug'arganmiz, o'g'it solganmiz. Sovuğu juda chidamli. Hozir hosilga kirish boshlangan, gullash boshlangan. Sekin-sekin tugayapti. Xudo xolisa bir 5-6 kun, uzoq 10 kunlarda hosilga kirib, hosil olishni boshlaymiz. Agar yaxshi qaralib, mana shunaqa parvarishlab qaralsa, 5 milliondan 10 milliongacha undan ham yaxshi qaralsa, undan ham ko'proq topish mumkin. Qulupnayni parvarish qilish boshqa poliz ekinlardan biroz farq qiladi. Uni tez-tez sug'orish kerak. Bu yerdagi qulupnay ko'chatlarining ekilganiga 6 oydan oshdi. Xonadon egalari suvni tejash, isrofgarchiliklarni oldini olish maqsadida tomchilatib sug'orish usulidan foydalanishadi. Tomchilab sug'orish birinchidan suvni ekonom qilinadi. Eng asosiysi bu. Ikkinchidan agar tomchilab sug'armasangiz, agar aroda suv qo'yib yuborilsa, hamma yoqda o't, o'lan, ajru bosib ketadi. Tomchilab sug'arish ko'chatni imini o'sha ildiziga yetib boradi, tegiga yetib boradi. Qulupnay ko'chatini parvarish qilish jarayonida ortiqcha shoxlarni olib tashlash orqali hosildorlikka erishish mumkin. Bugun oilaning barcha a'zolari dehqonchilik bilan mashg'ul, sermashaqqat mehnat ortidan yaxshi hosil olishmoqda, daromad topyapti. Xonadon egalarining oldinda rejalari ulkan, kelgusida ular boshqa turdagi poliz mahsulotlarini ham yetishtirishni rejalayapti. Muhimi, ularda katta tajriba, istak bor. Shunday oilalar mehnati evaziga bozorlarimiz to'kin bo'ladi. Rustam Rustamov, Avaz Xolmo'minov, poytaxt. Davom etamiz. O'zbekiston Badiiy akademiyasida taniqli rassom Maksim Vardanyanning shaxsiy ko'rgazmasi o'tkazilmoqda. Unda rassomning so'nggi 12 yil davomida yaratgan asarlari namoyish etilmoqda. Maksim Vardanyan yaratgan asarlarida Sharq zaminiga, uning anana va qadriyatlariga bo'lgan haqqoniy muhabbatni ko'rish mumkin. Ijodkorning rang-barang ijod mahsullari sharqona hashamat va g'arbona urbanizmni ajoyib tarzda uyg'unlashtira olgan. Asarlarda ranglar jilosi juda faol. Rassomning sevimli ranglari sirasiga qizil, sariq va ko'k ranglarni kiritish mumkin. Maksim Vardanyanning ushbu ko'rgazmasi meni juda ham hayratga soldi va har bir asarda, har bir asarning ranglarida, ranglar jilosi har bir rang o'sha kraska qo'yilgani bejizga emas. Chunki har bir inson o'zini hayotidan kelib chiqib asar yaratadi. O'zini kechilmalari, kunlik kundaligidan har bir ishi meni juda ham hayratga soldi va mana shu taktikani o'zimning asarlarimda ham qo'llashga qaror qildim. Maksim Vardanyan juda ham ko'p ko'rgazmalar Fransiya masalan chet el safarlarida bo'lib ko'p shaxsiy ko'rgazmalarni qilishga muvaffaq bo'lgan va shu yoshiga kirib ham u o'z ijodini davom ettirmoqda. Bu juda ham katta intilish, yuksalish hisoblanadi. Men uchun bu menga juda ham katta motivatsiya bo'ldi. Ko'rgazmaga qo'yilgan ijodiy ishlarni ko'rgan tomoshabin baxt manbayini topganday bo'ladi va rassom asarlarida ham asosiy g'oya insonga baxtli onlarni hadya etishdir. Eslatib o'tamiz, Maksim Vardanyan asarlari shu paytgacha Fransiya, Belgiya, AQSh, Buyuk Britaniya va Yaponiya kabi davlatlarda tashkil etilgan ko'rgazmalarda ham namoyish etilgan. Mazkur ko'rgazma esa 27 fevralga qadar davom etadi. Mohira Qayumova, Abdukarim Alimov, Avaz Xolmo'minov, poytaxt. Bolgariyaning Plovdiv shahrida qilichbozlikning Sabliya yo'nalishi bo'yicha yoshlar o'rtasida Jahon Kubogining navbatdagi bosqichi bo'lib o'tdi. Mazkur nufuzli musobaqada sportchilarimiz mahoratlarini namoyish etib, kumush medalga sazovor bo'lishdi. Musobaqada muvaffaqiyatli ishtirok etgan terma jamoamiz sportchilari yakuniy natijalarga ko'ra jahon reytingida 2-chi o'ringa ko'tarilib oldi. Yigitlarimiz jamoaviy dasturning saralash bosqichlarida Buyuk Britaniya, Ruminiya yarim finalda Misr termasini mag'lub etishning uddasidan chiqdi. Murosasiz kechgan final bellashuvida qilichbozlarimiz Fransiya termasiga imkoniyatni boy berib, yakunda kumush medallarni qo'lga kiritdi. Qizlar terma jamoamiz esa kuchli 8-talikdan joy oldi. Yigitlarimizning mazkur natijasi jahon reytingi uchun jamoamizga 52 ochkoni taqdim etdi. Bu esa musobaqadan so'ng 2-chi o'ringa ko'tarilish imkoniyatini yaratib berdi. Chavandozlarimiz bir qator xalqaro musobaqalarda munosib ishtirok etib, turli darajadagi medallarga ega bo'lishyapti. Kuni kecha terma jamoamiz a'zolari Polsha hamda Birlashgan Arab Amirliklarida o'tkazilgan nufuzli musobaqalarda sovrindorlar safidan joy olishdi.
Ergo arenasida tashkil etilgan bahslarda Bekzod Qurbonov hamda Nurjan Tuyakbayevlar o'z imkoniyatlarini sinab ko'rishdi. 2 yulduzli Grand Prix turnirida chavandozlar balandligi 145 santimetrlik to'siqlardan ot sakratishda mahoratlarini namoyish etib, yakunda g'oliblik shohsupasiga ko'tarildi. Birlashgan Arab Amirliklarining Sharja shahrida esa yana bir iqtidorli konkursdamiz Abdurahmon Abdullayev 4 yulduzli yirik musobaqada qatnashib, kuchlilar safida e'tirof etildi. Mazkur turnirda sportchimiz 140 santimetrlik to'siqlardan ot sakratishda Kambaloni laqabli otida dasturni bexato bosib o'tdi. Ushbu musobaqa dasturidan o'rin olgan navbatdagi 145 santimetrlik konkur bahslarida Abdurahmon Abdullayev Quintar laqabli otida kurash olib bordi va 5-chi o'rin bilan kifoyalandi. Poytaxtimizda gandbol bo'yicha o'smirlar o'rtasida mamlakat chempionati boshlandi. Poytaxtimizda o'smirlar o'rtasida gandbol bo'yicha mamlakat chempionatining 1-tur bahslari boshlandi. Mazkur bellashuvlarda respublikamizning barcha viloyatlaridan saralangan 14 ta jamoa 2 hafta davomida g'oliblik uchun kurash olib boradi. Birinchi kungi natijalarga to'xtaladigan bo'lsak, Qoraqalpog'iston terma jamoasi qo'l to'p ustalari Surxondaryoning raqiblariga qarshi maydonga chiqdi. Keskin kurashlar ostida kechgan bahsda tomonlar 22-22 hisobini qayd etishdi. Samarqand hamda Qashqadaryolik qo'l to'p ustalari o'rtasidagi murosasiz bahsda Qashqadaryo jamoasi a'zolari raqiblarini 26-16 hisobida dog'da qoldirdi. Kunning 3-chi qarama qarshilikda Toshkent shahri jamoasi a'zolari Toshkent viloyati qo'l to'p ustalariga 21-24 hisobida imkoniyatni boy berdi. Musobaqa davom etmoqda. Qadrli teletomoshabinlar, poytaxt informatsion dasturidan o'rin olgan xabarlarimiz ana shulardan iborat edi. Eslatib o'tamiz, dasturlarimizni O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasining OTT platformasida ham tomosha qilishingiz mumkin. Biz esa ayni shu nuqtada sizlar bilan xayrlashamiz. Yana efirda ko'rishguncha salomat bo'ling.